Mendan xafa bo'lma, jon bolam, o'zga yurtda sarson bo'lib, sarson bo'lib yurgan insonman, rizq topay deb yurgan insonman. Mendan xafa bo'lma, jon bolam, o'zga yurtda sarson bo'lib, sarson bo'lib yurgan insonman, rizq topay deb yurgan insonman. Mendan xafa bo'lma, jon bolam, dunyo seniki bo'lsin deya o'z umridan kechib qo'ygan, umridan kechgan insonman. Senga bo'lgan sog'inchim qiynab etsada, bir chekkada xum-xum yig'lab yig'lab, yana yolg'ondan kulib kulib jilmayib yurgan insonman. Mendan xafa bo'lma, jon bolam, sen birovdan kam bo'lma deb ne zahmatlarga chidab.